Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar, ko'rayotganingiz siz tarixni bilasmi ko'rsatuvi va bu ko'rsatuvimizning ishtirokchilari tarixga qiziqqan barcha yurtdoshlarimiz. Ya'ni siz ham. Biz hozir poytaxtimizning gavjum istirohat bog'laridan biridamiz va bu yerda yurgan yurtdoshlarimizning bilim va qiziqishlarini siz bilan birgalikda sinovdan o'tkazamiz. Siz tarixni bilasmi? Qani ketdik. Ibn Sinoning tariximizda tutgan o'rni qanaqa? Bu meditsinaga katta Manchi meditsina ham Ibn Sinoni nomidan olingan. O'shaning uchun ular giyohlarni, yuqumli kasalliklarni o'rganganlar, ularga davo topganlar juda ham ko'p ilmiy ishlar bor. Hozirgacha ishlatilmoqda, Hindiston ayniqsa ularni ishlatyapti. Qaysi asarlari mashhur? Hozir qanaqani siz bilasiz buni, uddalaysiz. Qaysi asar? Tibbiyotga oid tib qonunlari, keyin yana boshqasi ham bor edi. Esimdan chiqib qoldi. Tib qonunlari, buni bilaman. Eng mashhur asar tib qonunlari. Yana boshqa asarlari ham bor, to'g'ri. Qaysilari? Tushunmayapman-da. Bo'pti. Uni ham Google amakidan bitta ko'rib olasiz, xo'pmi? Xo'p. Ibn Sinoning tariximizda tutgan o'rni qanaqa? Yaxshi. Zo'r, a'lo. Yaxshi, zo'r, a'lo, albatta. Agar yaxshi zo'r a'lo bo'lmaganda tariximizda qolgan bo'larmidi, to'g'rimi? Tariximizda qoptimi? Demak, yaxshi ishlar qilgan. Aynan qanaqa ishlarni amalga oshirgan? Ibn Sino bu matematikani yaxshi bilganmi nima? Siz nima deysiz? Ibn Sino nima? Shoir. Shoir nimaku? Oh, hey, shoir deyimmi endi, matematik deyimmi desamni? Yaxshiroq nima qilinglar, ularni juda ham mashhur qilgan. Ular qaysidir fanning yaralishiga sabab bo'lgan. Yaralishiga emas, rivojlanishiga sabab bo'lgan va ularning nomlari ham aynan fanning nomlanishiga bir asos bo'lgan. Ona adabiyotmi? Ona til adabiyotiga kim asos solgan? Ona til adabiyotiga emas, umuman o'zbek tiliga rivojlantirishga Alisher Navoiy. Lekin Ibn Sino qaysi sohaning rivojlanishiga hissa qo'shgan? Qaysi fan? Qaysi sohaning rivojlanishiga Ibn Sino hissa qo'shgan? Tibbiyot. Kelib qoldimi yo taxminmi? Yo'q. Taxmin emas, kelib qoldi. Taxmin emas, kelib qoldi. Boya matematik shoir bir nimalar deyotgan. Yaxshi, Ibn Sino meditsinaning rivojlanishiga asos solgan. Shuning uchun ham bekorga meditsina deb nomlanmaydi. Meditsina bu Avitsinadan kelib chiqqan. Avitsina bu Yevropada Ibn Sinoning nomi hisoblanadi. Qanday mashhur asari bor Ibn Sinoning? Mashhur asar? Asar bilmaymiz lekin. Tib qonunlari asari muallifi kim? Tub. Tib qonunlari asari muallifi kim? Bilmayman. Tib qonunlari asari muallifi kim? Bilmayman. Voy, Ibn Sino yozgan. Hop, bilmayman. Hop, medik emas-ku biz. Ha, to'g'ri, lekin men ham tarixchi emasman, lekin bilish kerak qilaman. Demak, meditsinaga asos solgan Ibn Sino va tib qonunlari degan asar yozgan. Hozirgi kunda u Yevropada saqlanadi va uning har bir varog'ini o'qish uchun qanchadir miqdorda pul to'lab o'qishga to'g'ri keladi. Shunchalik bebaho asar hisoblanadi. Albatta. Siz bilasizmi? Qaysini? O'sha tib asarini. Ha, tib asarini Ibn Sino yozganligini bilaman, lekin bu asarni o'qishga muyassar bo'lmaganman. Albatta. Ibn Sino yozganligini bilmasdingiz-ku lekin. Bilardim. Nega unda kim desam? Siz Ibn Sino tib asarini yozgan dedingiz. Ha, undan oldin kim yozgan desam javob bera olmadingiz. Ha, lekin to'g'ri. Lekin chiqsa yo'q, lekin bilib oldingiz-a? Ha, bilib oldim. Yaxshi. Qanaqani yozgan? Qanaqani? Kitob yozganda. Hop. Shigitardi, nima edi? Shigitadi? Yo'qdan nasib o'ring kitobining nomini. Hop, mayda, oldin menga Ibn Sino kim bo'lganligini ayting. Bo'lgan. Habib? Tabib bo'lgan. Odamlarni davolagan. Kitobi chiqqan. Qanday kitobi chiqqan? Nashriyotda chiqqanmi? Ha, yo'q. Kitobi chiqqanda. Xo'p, yaxshi. Qaysi kitob? Yo'qdan nima shuvaring endi? Farg'onaga yo'l. Yo'q, bitta ulkan yaxshi kitobi bor edi. Toshkentning markaziy bog'laridan birida. Variant beraman. Farg'onaga yo'l. Toshkentning markaziy bog'larining birida. Biz uxlaymiz, yemaymiz. Va tib qonunlari. Tib qonunlarini yaratgan.
تیپ قانونلار یخش رو برای انتخاب آلمادم ده قیز جواب کن تیپ قانونلار نیاد کن یخش تیپ قانونلار اثر نه مؤلفه کم ابن سینا یخش اسلام قلین خنک زور ابن سینا کیم بولیم اوزه خیلی ساخت ده فعالیت آل برویم سینامه آنکه میادیک ساخته ده طبیب بولگنله اینان میلیسین ساخته نه شکل نشده جدکیت تقصیلاره بار بشخور اثر لاره خنکه تیپ تبیات بویی چه بلمادم تیپ قانونلار اثر مؤلف هم اینان ابن سینا حساب لنده ها؟ ابن سینانی تاریخ مزده تود کن اردن خنقه؟ میزیسینا بوی چه؟ خودرو رنگ لازه ابن سینا حقه ده فکر لرنگیز؟ نو بطون دنیا گاوید سنده دیگه نام بلند تاریخ تا قاگن لی میزینا ده شه برینچ اپیراتسیا قلشنر اولیب توب کن لی من چه شو؟ حتی شنی اپیراتسیا لنمالگاه شرگنی کن بلایت کن لرگه ayol kishining sochi bilan ko'z jarrohlik operatsiyalarini amalga oshirgan ekan. Soch bilan ko'z jarrohlik operatsiyalarini amalga oshirgan ekan buyuk bobomiz. Qaysi asarlari mashhur? Uni sayi shunday yo. Tip qonunlari asari juda ham mashhur. Men nima sha onam nasalasizlar? Mana. Yo, oson savol mana qarang. Ibn Sino deb eshitganmisiz? Eshitganman. Fikrlaringiz? Fikrlarim. Ibn Sino kim bo'lgan? Qaysi sohada faoliyat olib borgan? Ibn Sino shoir bo'lgan. Ibn Sino shoir bo'lgan. She'r ham yozgan bo'lishi mumkin. Eng asosiy ishi qaysi? Shoir deb yotibman. Shoir bo'lmagan ana. Endi o'z javob bering. Men bilmayman, tarixni yaxshi o'qimayman. Mayli, o'zim yordam beraman. Ibn Sino meditsina sohasiga hissa qo'shganlar. Aynan meditsina so'zini kelib chiqishi ham Ibn Sinoga borib taqaladi. Uning ularning mashhur asari bor. U asar qaysi? Hech qaysi bilmasam savollaringiz. Yo'q, bittasiga to'g'ri javob berdingiz, Anjon deb. Yaxshi. Lekin bu savolimizga ham javob bersangiz yaxshi bo'lardi. Ibn Sinoning mashhur asarini bilmaysizmi? Yo'q. Unda buni ham o'z uchun ma'lumotni bilib oling. Ibn Sino meditsinaga katta hissa qo'shgan inson hisoblanadi. U tib qonunlar asarini yozgan. Tib qonunlar asari hozir Yevropada saqlanadi va eng mahoratli qilgan ishlardan biri ayol soch tolasi orqali ko'z jarrohligini amalga oshirgan. Bu ma'lumotlar sizning esingizdan chiqmaydigan umiddaman, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Qonunlar yaksaklarning talab darajasida javob berdi. Bu menimcha variant yo'q bunda. Yo'q, yo'q, bu fikrlaringizni o'zingiz yetasiz. Ibn Sino kim, o'zi nima ishlar qilgan? O'zlari Ibn Sino eng glavniysi nomlarini qoldirib ketganlar. Eng glavniysi. Mana fikrimcha ham hozirgi paytda maktablarda bu fandan 100% darsda bo'ladi. Chunki bu bizani ancha yillik tariximizga ega odam. U aynan u odamni eslasa, men tarix ko'z oldimga keladi bo'ldi. Tibbiyot, tarix ketdi yo'g'a. Anaqa arvoni quruq qolib qocharmikan desam, yo'q, yaxshi gapirdilar. Tibbiyot degan joyini, tibbiyotga ulkan hissa qo'shgan hisoblanadi. Qaysi asarlari mashhurlarni? Endi asarlarini o'qimadim. Bitta asari bor. Hozir dunyoda tip qonunlarimi? Voh, rahmat aka, lekin anaqa shunaqa yelkamni tog' ag'darilganday bo'ldi-da. Chunki ko'pchilik javob bera olmayotganda siz o'sha asarlarni topdingiz. Tib qonunlar asari Ibn Sino juda ham mashhur asar hisoblanadi. Loy jangi kimlar o'rtasida bo'lgan? Qanaqa jang? Loy jangi kimlar o'rtasida bo'lgan? Loy jangi? Loy jangi. Bilmayman, lekin birinchi marta eshitdim. Loy jangi deb eshitmaganmisiz? Siz eshitganmisiz? Eshitganman. Amir Temur bilan nimani jangi bo'lgan? Amir Temurning jangi bo'lgan. To'g'ri, Amir Temurda ishtirok etgan. Kim bilan? Bilmayman, lekin esim. Mo'g'ullarga qarshi? Mo'g'ullarga qarshi. Kim bo'lgan mo'g'ullardan? Bilmayman. Bular 95-16% to'g'ri javob berdilar. Loy jangi Amir Temur bilan bo'lgan mo'g'ullarga qarshi va Ilyos Xo'jaga qarshi jang qilganlar. Keyingi savolga o'taman. Loy jangi. Shunaqa jang haqida eshitganmiz? Eshitganman. Choch yo'q. Eshitganman, lekin eslolmay paxtos. Loy jangi. Variant beraman. Amir Temur bilan mo'g'ullar o'rtasida bo'lgan, Jaloliddin bilan mo'g'ullar o'rtasida bo'lgan, Gitler bilan Chingizxon o'rtasida bo'lgan, Chingizxon bilan Napoleon o'rtasida bo'lgan. Mo'g'ullar bilan Amir Temur. Nima? Loy jangi kimlar o'rtasida bo'lgan?
Marak bireyman. Amir Temur bilan Mo'g'ullar o'rtasida bo'lgan, Jaloliddin bilan Mo'g'ullar o'rtasida bo'lgan, Chingizxon bilan Getler o'rtasida bo'lgan, Napoleon bilan Amir Temur o'rtasida bo'lgan loy jangi. Jaloliddin bilan bo'lsa kerak menimcha. Loy jangimi? Eshitganmisiz loy jangi deb? Yo'q. Bilmayman. Loy jangi kimlar o'rtasida bo'lgan? Variant berib ko'raman. Bilmayman. Ya, to'g'ri yondashsiz. Amir Temur bilan kim? Kimlar o'rtasida bo'lgan? Bilmasam. Amir Temurning birinchi mag'lubiyati va so'nggi mag'lubiyati aynan o'sha loy jangida bo'lgan. 29 yoshda loy jangi bo'lgan Amir Temur bilan Mo'g'ullar o'rtasida. Amir Temur va Amir Husayn, to'g'rimi? Ha. To'g'ri javob berdingiz. Ancha tarixga yaqin bo'lgan ma'lumot. Rostdan Amir Husayn va Amir Temur u jangda ishtirok etishlar kerak bo'lgan. Amir Husayn kimga qolganligi uchun Amir Temur bu jangda mag'lubiyatga uchraydi. Lekin Amir Temur dushmani unda kim edi? Bayezid Sultan. Yo'q. Anqara jangi. Anqara. Siz bilasizmi? Loy jangini eshitgansizmi? Yo'q, tarixni yaxshi o'qimayman. Ikki variant beraman. Loy jangi Amir Temur bilan Mo'g'ullar o'rtasida bo'lgan. Loy jangi Jaloliddin Manguber berdi bilan Mo'g'ullar o'rtasida bo'lgan. Loy jangi Chingizxon bilan Boyazid o'rtasida bo'lgan. Loy jangi Napoleon bilan Getler o'rtasida bo'lgan. Bo'lsa kerak. Jaloliddin bilan Mo'g'ullar o'rtasidami? Taxminan. Variant beni topaman. Amir Temur bilan Mo'g'ullar o'rtasida bo'lgan. Jaloliddin Manguber berdi bilan Amir Temur o'rtasida bo'lgan. Mo'g'ullardanmi? Chingizxon bilan Napoleon o'rtasida bo'lgan. Napoleon bilan Getler o'rtasida bo'lgan. O'sha tarixdan xabari bor odamni kulgisini qitiqlaydi-da bu variantlar. O'sha menimcha birinchi aytgan variantingiz bo'lishi kerak. Qaysi? Amir Temur, keyin kim deysiz? Mo'g'ullar bilan. Da. Amir Temur bilan Jaloliddin Manguber o'rtasida emasmi? Shohrux Mirzo, Mirzo Ulug'bekka kim bo'ladi? Mirzo Ulug'bekka Shohrux Mirzo. Bilmasam. Shohrux Mirzo, Mirzo Ulug'bekka kim bo'ladi? Savollarga variant beraman. O'g'li bo'ladi, otasi bo'ladi, jiyani bo'ladi, amakisi bo'ladi. Yoki amakisi yoki jiyani bo'lsa kerak. Otasi yoki o'g'li emasmi? Otasi. Shohrux Mirzo, Mirzo Ulug'bekka kim bo'ladi? Otasi. Jiyani emasmi? Chalg'itmay, bo'pti, jiyani. Otasi? Otasi. Yaxshi, otasi. Shohrux Mirzo, Mirzo Ulug'bekka kim bo'ladi? Jiyani bo'ladimi? Tushunmayman. Jiyani bo'ladimi? O'g'li. O'g'li. O'g'li? Ha. Shohrux Mirzo, Mirzo Ulug'bekning o'g'limi? Bilmayman, o'g'li bilsa kerak. Mirzo-ku ikkalasi ham. Ikkalasi ham Mirzo-ku, to'g'rimi? To'g'ri, ikkalasi ham Mirzo. Jiyani ham bo'lishi mumkin Mirzo bo'lsa? Ha, bo'lishi mumkin. Shohrux Mirzo. Ukasi bo'larmidi, o'g'li bo'larmidi? Shohrux Mirzo, Mirzo Ulug'bekka kim bo'ladi? O'g'li bo'ladi. O'g'li bo'ladi. Adabiyotda yaxshi o'qimaganman, to'g'risi. Shohrux Mirzo o'g'illarmi? Shohrux Mirzo, Mirzo Ulug'bekning o'g'limi yoki Mirzo Ulug'bek Shohrux Mirzoning o'g'limi? Shohrux Mirzo, Mirzo Ulug'bekning o'g'illari bo'lsa kerak. Rostdanmi? Bilmadim, balki. Shohrux Mirzo? Mirzo Ulug'bekka kim bo'ladi? O'g'illari bo'lsa kerak, bilmadim. Ha, Shohrux Mirzo, Mirzo Ulug'bekning o'g'limi yo Mirzo Ulug'bek Shohrux Mirzoning o'g'limi? Men ikkinchisi. Ya'ni? Ular Shohrux Mirzoning o'g'illari. Ha, oq choynakka ko'p qopqoqmi, ko'k choynakka oq qopqoqmi deganday bo'ldi. To'g'ri topdingiz. Mirzo Ulug'bek Shohrux Mirzoning o'g'li hisoblanadi. Kim biladi? Yaxshi javob kelyapti sizga. O'g'li biladi. O'g'li bo'ladi, to'g'ri, lekin Shohrux Mirzo, Mirzo Ulug'bekning o'g'limi yo Mirzo Ulug'bek Shohrux Mirzoning o'g'limi? Mirzo Ulug'bek o'g'li. Ha, Mirzo Ulug'bek Shohrux Mirzoning o'g'limi? Yo, otasi bo'lsa kerak. Voy, Mirzo Ulug'bek Shohrux Mirzoning otasi bo'lsa kerakmi? Ha, taxminan. Yo, o'sha teskari qilaylik, ota bolalar almashtiraylik. Variantlar bering. Otasi, akasi, jiyani, o'g'li. Aka.
Shohruh Mirzo Mirzo Ulug'bekka aka bo'ladimi? Yo'q, to'g'ri. Uka mayli, ukasi, uka variantli. Shohruh Mirzo Mirzo Ulug'bekka uka bo'ladimi? Ha, uka. Yo'q, to'g'ri. Savollar mana shu zo'r topdingiz o'zingizdan. Shohruh Mirzo Mirzo Ulug'bekka kim bo'ladi? Adasi bo'ladi. Adasi bo'ladi. Ukasi ham, akasi ham emas. Adasi bo'ladi. Bobur Mirzo qayerda tug'ilgan? Buni variant beraveras. Andijonda, Shahrisabzda, Hindistonda, Qo'qonda. Bobur Mirzo dedingiz-a? Juda ham tanish. Savol buni o'qigan edim. O'qigan bo'lsa ham, lekin esimdan chiqib ketgan ekan. Topishga harakat qilamiz. Xo'p. Qaysi variant dedingiz? Andijonda, Qo'qonda, Shahrisabzda, Hindistonda. Ikkitasini olib tashlash imkoni bormi? Bor. Javob savollar variant. Tanlayman, noto'g'ri xato deb olib tashlayman. Hindiston. Tashlaymiz. Qo'qon. Tashlaymiz. Shahrisabz. Agar faqat xato javoblar tashlayapsiz hozir. Xato javob topyapsiz. To'g'ri javob o'shanda? Qaysi biri dedingiz? Yo'q, Xudojon boy gapirdim. Ya'ni boshqa haqiqat qol. Andijon. Andijonda. Vodiy tarafda. Vodiy? Qaysi viloyatda? Vodiy tarafda. Yordam beryapman. Buxoromi, Samarqandmi? Voha emas, vodiy. Andijon. Qayerda tug'ilgan ekan? Andijon. Ana, sizga to'g'ri javob yetib keldi va sizga bizga to'g'ri javob berdingiz. Yaxshi. Andijonda. Juda ham yaxshi. O'zbekistondanmi? Yo'q. Hindistondanmi? Yo'q. O'zbeku, Bobur Mirzo. O'zbekiston tug'ilmaganmi? O'zbekiston tug'ilgan, endi men variant beraman. Hindistondan. Andijonda, Buxoroda, Shahrisabzda. Andijonda. Andijonda. Andijonda tug'ilgan, juda ham to'g'ri. Bobur Mirzo. Farg'onada tug'ilganmi? Farg'onadami? Siz qayerdan edingiz? Andijondan. Bobur Mirzo qayerda tug'ilgan? Andijonda tug'ilgan. Andijonda tug'ilgan. Buxoroda? Buxoroda? Bobur Mirzo Buxoroda tug'ilganmi? Yo'q. Variant beraman. Buxoroda, Andijonda, Shahrisabzda, Samarqandda. Bobur Mirzo. Buxoroda. Yo'q. Siz Buxoroda emasmisiz? Yo'q. Nimaga Bobur Mirzo Buxoroda tug'ilgan deyapsiz? Bobur Mirzo Buxoroda tug'ilgan bo'lsa-ya? Andijondami, Buxorodami? Andijonda. Aniqmi? Aniq. Va javob qabul qildik. Siz to'g'ri javob berdingiz. Aldamaysiz. Andijon tug'ilgan Bobur Mirzo. Bilmayman. Siz bilasizmi? Bobur Mirzo? Bobur Mirzo qayerda tug'ilgan? Bilmayman lekin. Variant beraman mana. Endi men navbatim keldi variant berish, yordam berish variant beraman. Birinchi Mirzo Bobur Andijonda tug'ilgan. Mirzo Bobur Buxoroda tug'ilgan. Mirzo Bobur Shahrisabzda tug'ilgan. Mirzo Bobur Hindistonda tug'ilgan. Shahrisabzda. Mirzo Bobur Shahrisabzda tug'ilganmi? Ha. Siz ham shu fikrdamisiz? Shunday bo'lsa kerak. Shahrisabzda tug'ilmagan. Hindistonga ham tug'ilmagan lekin. Hindistonga ham tug'ilmagan. Bo'pti, unda Hindiston bilan Shahrisabzni chopdik. Qaysi? Buxorodami? Andijondami? Andijonda. Andijonda. Ay, rahmat. Mana ko'ryapsizlarmi? O'zimizdan kattalar yaxshi biladi. Andijonga tug'ilgandir Bobur. Hindistonga boshchilik qilgan. Keling, keling mikrofonni gapiring. Andijonga tug'ilganmiz Bobur. Hindistonga boshchilik qilgan. Jizzaxda? Jizzaxning qayerda? Forish. Tug'ilganmi? Paxtakorda o'sganmi? Yaxshi. Forish so'zining ma'nosi nima? Nega forish deb nomlangan? Forish o'sha mana Amur Temur bobomiz biza o'sha forishliklar olib kelib tashlagan qattandir menimcha. Shunaqa deb eshitganman. Forish so'zining ma'nosi nima o'zi? Va xullas de. Forish so'zini ham bilmasam. Forish mana o'zbekcha so'zmi forish? Forish yo'q. Mo'g'ulchami? Qanaqadirdi. Demak, qanaqadir nomi borda qiziqda, to'g'rimi? Balkim bundan qiziqib ko'rsangiz, forish nima degani ekan deb. Masalan, menga va tomoshabinlarga qiziq bu. Sizga ham qiziq bo'lsa kerak, keyingi safar so'ragan javob berasizmi? Javob beraman, xudo xolisi. Buxoroda. Sizchi? Buxoro. Buxoroning qayerida? Shahrida. Buxoro shahrining o'zida. Haligi labi hovuzlar joylashgan joyda.
Yo'q. O'sha shaharmi? Ha, shaharga kiradi. Eski shahar, yangi shahar qismida tug'ilgansizlar-a? Ha, biz Severniyga tug'ilgan. Buxoro so'zining ma'nosi nima? Bu Buxoro uje eski shahar. Buxoro deganda eski shahar uje fikringizga keladi. Chunki u yoqqa juda ko'p tarixiy obidalar bor. Albatta buni bilamiz, lekin bizga qiziq joy, bizga va tomoshabinlarga qiziq yeri Buxoro so'zining ma'nosi nima? Buxoro degan nima degani? Uni bilmayman lekin. Masalan, Namangan desa, ba'zilar shuni tushuntiradi. Namangan degani bu tul shahar degan ma'noni anglatadi deysha. Ha. Nomi shunaqa ekanda, qatashmi. Endi Buxoro deb nomlanishi sababi nima? Bilmayman lekin. Sizlar bilmadingizlar. Qiziqib ko'rmagansizlar, lekin endi qiziq, to'g'rimi? Ha, shuna. Yaxshi. Demak, yetib shunaqa qilish kerak emas, o'zi nimadir tushib turadi. Yangiyo'lda. Yangiyo'l, nega Yangiyo'l deb nomlangan? Oldin eski qovunchi bo'lgan, bilaman. Oldin eski qovunchi bo'lganmi? Oldin eski qovunchi bo'lgan, shunisini bilaman. Hozir Yangiyo'l bo'lgan, endi bilmayman. Yangitdan qurishmoqchi bo'lganga Yangiyo'l deyishadi. Lekin eski nomi eski qovunchi bo'lgan-a? O'sha yerda qovunlar yetishtirilganmi? Balki qovunlar ko'p sotilgan, yetishtirilgandir, balki shundaydir. Yaxshi, Yangiyo'l haqida bizga yangi ma'lumot kelib tushdi hozir. Kelib tushdi emas, hozir taqdim etildi. Yangiyo'lning eski nomi eski qovunchi deb atalgan ekan. Ishtirok uchun rahmat, juda ham mazmunli va kerakli ma'lumotlarimizga taqdim etdingiz. Andijonda tug'ilganman. Andijon qayerda? Marhamat tumanida. Marhamatda yana kim tug'ilgan shoirlardan? Marhamat Yusuf. Marhamatda yo'g'ar qor degan she'rlari bor-a? Yaxshi, marhamat so'zining ma'nosi nima? Nega marhamat deb nomlangan? Ipak yo'l o'tganda bizda marhamatda Xitoy bilan odamlarni qadimda? Qadimda. Odamlar kutib oladi, shuncha marhamat degan. Ana shun yaxshi marhamatda. Kimmi? Odamlar yaxshi. Mehmondo'st. Marhamat. Chiqsa yo'q kadrda bo'lib turadi. Marhamatni odamlari mehmon do'st bo'lganligi uchun ham aynan u yerni marhamat deb nomlashgan ekan. Toshkentda shu yerda. Qaysi tumanida? Chilonzor. Chilonzor deb nomlanishiga sabab nima? Chilonzor so'zining ma'nosi nima? Uni bilmadim. Bilmasa ekanman. Yaxshi, keyingi safar so'raganimda albatta javob berishga ko'rasiz, xo'pmi? Aha, xo'p. Rahmat, siz qayerdan qolgansiz? Sergeli. Sergeli deb nomlanishi sababini bilasizmi? Oldin Sirg'ali bo'lgan, atak nimasini bilmayman, tarixini. Nomlanishini bilmaysa. Rahmat. Unda keyingi safar sizdan ham so'rayman, xo'p? Хорошо. Sherobodda tug'ilganman. Sherobodda tug'ilganman. Surxondaryo viloyati, Sherobod tumanida. Nega Sherobod deb nomlangan? Bilmasam. Kattalardan so'rab ko'rasa, keyingi safar so'raganimda, nega Sherobod deb nomlanganligini bizga aytasiz, xo'pmi? Mayli. Tug'ilganim Toshkentda. Qaysi tumanida? Shayxontohur tumanida. Shayxontohur deb nomlanishiga sabab nima? Tarixiga ozgina yuzlanaylik. 12 darvozadan iborat bo'lgan bizaniki. O'sha 12 aynan qaysilikda o'rinini bilmayman-ku. Bizaniki o'sha aynan Chorsi tarafiga qaratilgan. 12 darvozadan ichiga kiradi bizning taraf 100%. Samarqand darvoza o'sha hozirgi joyi ham aniq masalan. Lekin Shayxontohur deb nomlanishiga sabab nima? Shayxontohur degan odam bo'lganmi? Bo'lgan bo'lsa kerak, lekin aniq fakt yo'q menda. Yaxshi. To'liqroq javobni sizdan eshitamiz. Men o'zim fikr bildirib ketaman. Shayx Xovvandi Tohir nomlariga qo'yilgan. Ular kim bo'lganliklari, nima ish qilganliklari, nega unaqa nomlanganliklarini keyingi safar sizdan so'rayman. Albatta to'g'ri javob berishga umid etaman. Ambitsiyasiz. Ishtirok uchun rahmat, sog' bo'ling. Charchamang. Rahmat. Tarixni bilmasdan turib kelajakni oydin ko'rib bo'lmaydi. O'tmishimiz va o'tmishingizga nazar soling. O'zbekiston tarix telekanalini ko'rishda davom eting. Zero biz siz uchun harakatdamiz. Xayr, salomat bo'ling.